Miyadagi tiqilmalarni ochmoqchi bo'lsangiz, miyadagi qon aylanishini yaxshilamoqchi bo'lsangiz, xotirangizni mustahkamlamoqchi bo'lsangiz, shu xotirangizni muammoyingiz bo'lsa, mana shu videoni bitta do'stingizga borib qo'ying, qarang. Men bitta sizga foydali giyohni aytib o'taman, qarang. Bizga Rossiya davlatidan Ginka Biloba degan giyohimizdan keldi. Xudo xolasa, mana shu miyadagi qon aylanishini yaxshilashga, keyin xotirani mustahkamlashga, xotirasi past odamlar, har nima esidan chiqib yuradiganlarga mana shu videoni yuborib qo'ying, nimaga foydali bo'ladi. Buni qanday qilasiz? 3 ta donasini, mana 3-4 ta donasini 1 litrga damlaysizda, ovqatdan keyin 100 grammdan 2 mahal, 3 mahal ichib yursiz, xudo xolasa, shu xotirangizni mustahkamlaydi, miyadagi qonni aylanishini yaxshilaydi. Xolesterinni tozalab berishga xususiyatiga ega bu. Davleniyani me'yorlashtiradi. Faqatgina allergiyasi borlar uchun mumkin emas. Shuni ham aytib o'tay, ko'pchilik ana shu narsani so'ragani uchun aytyapman. Kimgadir qanaqadir giyohlar kerak bo'lsa, mana Jumaboy 3-7 ga bemalol murojaat qilaveringlar. Barcha turdagi giyohlarimizdan bor.